Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz sizlar bilan sifat so'z turkumini davom ettiramiz. Sifat so'z turkumining qolgan xususiyatlariga e'tiborimizni qaratamiz. Biz boshda aytib o'tganimizdek, sifat belgini to'g'ridan-to'g'ri ifodalay oladi va undan tashqari belgini darajalab ham ko'rsata olish imkoniyatiga ega. Demak, sifatdan tashqari yana ravish so'z turkumi ham belgini qisman bo'lsa-da darajalab ko'rsata oladi. Lekin bu xususiyat aynan sifat so'z turkumida yaqqol namoyon bo'lar ekan. Hozirgi kunda sifatlarimizda 4 daraja mavjud bo'lib, ulardan birinchisi bu oddiy daraja, ikkinchisi qiyosiy daraja, uchinchisi orttirma daraja, 4-chisi esa bu ozaytirma darajadir. Endi ularga birma-bir e'tiborimizni qaratib o'tamiz. Ulardan birinchisi oddiy daraja bo'lib, oddiy darajada sifatning belgilari faqatgina hech qanday vositalarsiz o'z holatida namoyon bo'ladi. Misol uchun biz bunga dumaloq, chiroyli, xushfe'l yoki bo'lmasam muattar degan so'zlarni kiritishimiz mumkin. Demak, oddiy darajada sifat hech qanday vositalarsiz aynan o'zini namoyon bo'lar ekan va belgini u oddiy holatda ifodalab bera oladi. Ikkinchi turimiz bu sifatning qiyosiy darajasi bo'lib, qiyosiy darajada belgi ikkinchi bir belgiga qiyoslanadi va uning asosiy xususiyatida biz roq qo'shimchasi bilan hosil qilishimiz mumkin. Misol uchun katta, kattaroq, chiroyli, chiroyliroq, shirin, shirinroq degan shakllarda sifatning oddiy darajasi bilan birga qiyosiy darajalari ham namoyon bo'lmoqda. Keyingi turimiz bu orttirma daraja bo'lib, u belgini kuchaytirgan yoki orttirgan holatda namoyon etadi. Biz orttirma darajani hosil bo'lishida 3 xil holatni ko'rishimiz mumkin. Ulardan birinchisi bu uning morfologik yoki grammatik namoyon bo'lishi. Ya'ni bunda sifatni bildiruvchi so'zning birinchi bo'g'iniga p yoki bo'lmasam m qo'shimchasi bilan ikkilantirgan holatda aytib o'tamiz. Misol uchun ko'k bu sifatning oddiy darajasi bo'lsa, ko'm-ko'k desak, bu uning orttirma darajasi. Qora, qop-qora yoki bo'lmasam yashil, yam-yashil. Katta, kap-katta degan so'zlarimizda sifatning orttirma darajalari hosil bo'lmoqda va bunday usul bizda grammatik usul yoki bo'lmasam morfologik usul deb ataladi. Endi ikkinchi usulimiz orttirma darajani hosil qilishda bu leksik usuldir. Leksik usulda sifatlarda belgi bildiruvchi so'zlarning oldiga eng, juda, nihoyatda, to'q kabi qator so'zlarni qo'yishimiz mumkin. Misol uchun to'q jigarrang, juda katta, eng bilimli degan so'zlarda sifatlarning orttirma darajasi hosil bo'lmoqda va bu bizda leksik usul deb ataladi. Va nihoyat 3-chi usulimiz bu birozgina e'tibor talab qilmaydigan fonetik usuldir. Fonetik usulda sifatlarda birinchi unlilar cho'ziladi. Misol uchun uzun sifatida uni orttirsak yoki bo'lmasam boshqa so'zlarda chiroyli degan shakllarda birorta unlini cho'zsak, bunda fonetik usul namoyon bo'ladi. Demak, sifatlarning orttirma darajasi 3 xil usuldan hosil bo'lar ekan. Birinchisi morfologik yoki grammatik usul, ikkinchisi leksik usul, 3-chisi esa fonetik usul ekan. Ana endi 4-chi darajamiz bu ozaytirma daraja bo'lib, ozaytirma daraja ba'zi darsliklarda bor, ba'zilarda esa yo'q. Lekin baribir unga e'tiborimizni qaratganimiz ma'qul. Ozaytirma daraja sifatlarda belgining kamligini bildiradi va ozaytirilgan holatlar ifodalanadi. Ularni biz 2 xil usul yordamida hosil qilishimiz mumkin. Birinchi usulimiz grammatik yoki morfologik usul bo'lib, biz bunda belgi bildiruvchi sifat so'z turkumiga mtr yoki imtr qo'shimchasini yoki bo'lmasam sh ish qo'shimchasini qo'shishimiz mumkin. Misol uchun qora, qoramtir, ko'k, ko'kimtir yoki bo'lmasam qizil, qizg'ish, sariq, sarg'ish degan so'zlarda sifatlarning ozaytirma darajasi namoyon bo'lmoqda. Va 2-chi usulimiz bu leksik usul sanaladi. Leksik usulda bu sifatlarda belgi bildiruvchi so'zlarning oldiga och yoki bo'lmasam nim yoki bo'lmasam xiyol degan ba'zi so'zlarni qo'yib hosil qilamiz. Misol uchun och jigarrang yoki bo'lmasam nim qizil degan so'zlarda sifatlarning ozaytirma darajasini ko'rishimiz mumkin. Xulosa qiladigan bo'lsak, sifat so'z turkumida belgilar mana shunday holatda daraja ko'rsata olish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. Ana endi
Sifatlarda undan tashqari asli va nisbiy sifat degan tushunchalar ham bor. Savol: asli sifat nima-yu, nisbiy sifat nima? Endi e'tibor beradigan bo'lsangiz, ularni biz 3 ta xususiyati bo'yicha aniq aytishimiz mumkin. Ya'ni, asli sifat belgini to'g'ridan-to'g'ri ifodalay oladi. Nisbiy sifat esa belgini boshqa bir narsaga qiyoslagan holatda namoyon etadi. Misol uchun, biz asli sifatga aqlli so'zini kiritsak, nisbiy sifatga do'ppili, ro'molli yoki bo'lmasam kuzgi kabi sifatlarni kirchimiz mumkin. Keyingisi, asli sifat belgini to'g'ridan-to'g'ri ko'rsata olishdan tashqari, u darajani ham ifodalay oladi. Misol uchun, aqlli, aqlliroq, juda aqlli. Mana bunda biz belgini darajalab ko'rsata oldik. Ana endi nisbiy sifatda esa belgini to'g'ridan-to'g'ri ifodalay olmagani kabi darajani ham ko'rsata olmaydi. Ya'ni siz misol uchun do'ppili so'zida yoki bo'lmasam ro'molli degan so'zlarda ro'molli, juda ro'molli, sal ro'molli kabi darajani ifodalay olmaysiz. Demak, nisbiy sifat darajani ko'rsata olmaydi. Keyingi 3-chi xususiyati asli sifat gapda otlashish xususiyatiga ega. Misol uchun, aqllilar albatta yutib chiqishadi. Bu so'zda odam so'zi yoki o'quvchi so'zi tushib qolgan holatda aqlli sifati otlashgan. Endi nisbiy sifatlarda esa otlashish xususiyati yo'q. Demak, asli va nisbiy sifatning xususiyatlari mana shu 3 ta xususiyat sifatida namoyon bo'ladi. Sifatlarni otlashish xususiyati nima degani? Bunda o'quvchida albatta savol paydo bo'ladi. Otlashish o'zi qanday hodisa? Otlashish degani bu o'zbek tilida juda ham ko'p kuzatiladigan holat. Qaysi so'z turkumlari otlasha oladi? Albatta, bunga biz sifatni, undan tashqari sonni, ravishni va ba'zi so'z turkumlarini ham kiritishi olishimiz mumkin. Demak, sifat so'z turkumi otlasha oladigan so'z turkumi sifatida namoyon bo'lar ekan. Sifat so'z turkumining otlashi qanday aytiladi yoki bo'lmasam qanday namoyon bo'ladi? Sifat so'z turkumida sifatning oldidagi ot so'z turkumi, ya'ni ko'pincha inson, o'quvchi, odam kabi so'zlar tushib qoladi va uning hamma qator xususiyatlari oldingi so'zga, ya'ni sifatga o'tadi. Misol uchun, aqlli o'quvchilar albatta yutadi degan gapimizda aqllilar albatta yutadi degan shaklda ham ifodalashimiz mumkin. Bunda o'quvchi so'zi tushib qolib, gapda ular ga xos bo'lgan hamma qator xususiyatlar birinchi so'zga, ya'ni sifatga o'tadi. Ya'ni lar qo'shimchasi ko'plik kategoriyasi sifatga o'tdi. Bu bir. Ikkinchidan, birinchi gapimizda aqlli o'quvchilar albatta yutadi degan gapimizda aqlli gapda aniqlovchi, o'quvchi esa gapda ega edi. Endi ikkinchi gapda aqllilar albatta yutadi degan gapimizda o'quvchi so'zi tushib qoladi va u bajargan ega vazifasini endi aqllilar degan shaklda sifat so'z turkumi bajaradi. Demak, otlashish degani ot so'z turkumining tushib qolishi-yu, unga xos bo'lgan sintaktik va morfologik vazifalarning hammasi oldingi so'zga o'tadi degan holatda namoyon bo'ladi. Sifat so'z turkumining qator xususiyatlari bemalol otlashish xususiyatiga ega. Misol uchun, biz bunga qator boshqa hodisalarni ham kiritib o'tishimiz mumkin bo'lar ekan. Endi har bitta so'z turkumi o'z ichida bir qancha tuzilish jihatidan turlarga bo'lingani kabi, sifat so'z turkumi ham o'z ichida qator 4 ta guruhga bo'linadi. Ulardan birinchisi sodda sifatlar, ikkinchisi qo'shma sifatlar, uchinchisi juft sifatlar, 4-chisi esa bu takror sifatlardir. Endi sodda sifatlarni biz o'z ichida sodda to'p va sodda yasama kabi 2 ta guruhga ajratishimiz mumkin. Misol uchun, sodda to'p sifatlarga biz oq, qora, qizil va bundan tashqari biz misol uchun bunga nordon so'zlarini va qator so'zlarni kiritishimiz mumkin. A sodda yasama sifatlarga esa biz ko'pincha qo'shimchalar, ya'ni affiksatsiya asosida hosil bo'lgan aqlli, chiroyli yoki bo'lmasam achchiq, sovuq kabi qator so'zlarni misol qilib kirita olamiz. Keyingisi, bu qo'shma sifatlar bo'lib, ular kompozitsiya, ya'ni 2 ta asosning bir-biriga qo'shilishidan hosil bo'ladi. Biz bunga misol qilib, bir narsani ikkinchi bir narsaga qiyoslash asosida, rangiga ko'ra, ta'miga ko'ra, mazasiga ko'ra asosda hosil bo'lgan qator qo'shma sifatlarni misol qilib kiritishimiz mumkin. Xususan, muz yorar, sher yurak
Mana bu qator sifatlarda kompozitsiya holati namoyon bo'lmoqda va aytib o'tganimizdek qo'shma sifatlar ham ajratib, ham qo'shib yozilishi mumkin va sifatlarda qo'shib yozilish holatlari deyarli ko'proq uchraydi. Ajratib yozish holatlari esa asosan faqatgina rangni o'zini ifodalay oladigan oq, ko'k rang, qizil rang va boshqalarida ko'zga tashlanadi. Keyin esa sifatlarning juft va takror holatlarida biz bilamizki, ular albatta chiziqcha bilan yoziladi. Misol uchun, achchiq, shirin, katta, kichik, yaxshi, yomon kabi sifatlar juftlangan holatda turgan bo'lsa, keyingisi katta-katta, mana bu sifatlarda esa takrorlanish holatlari ko'zga tashlanmoqda. Demak, sifatlarimiz tuzilish jihatdan 4 ta turga bo'linar ekan. Sifat so'z turkumining asosiy xususiyatlari aynan mana shularda ko'zga tashlanadi. Endi ba'zan gapda sifat bildiruvchi so'zlar faqatgina aniqlovchi degan fikr ko'pgina o'quvchilarimizda bu qotib qolgan fikrdir. Chunki sifat gapda asosan aniqlovchi. Agar harakatning belgisi vazifasiga o'tsa, bayapda hol vazifasida, undan tashqari ot kesimlar sifatida kesim vazifasida, agar otlashsa, ega va to'ldiruvchi vazifalarda ham kelishi mumkin. Hurmatli o'quvchilar, bugun siz bilan biz sifat so'z turkumi haqida suhbatlashdik. Endi keyingi mavzularimizda biz siz bilan son yoki bo'lmasam olmosh va ravish so'z turkumlari yoxud bo'lmasam olmosh so'z turkumi haqida gaplashamiz. Bizni kuzatib borishni aslo tark etmang. Agar sizni mavzuga oid testlar qiziqtirsa yoki bo'lmasam biror bir savol paydo bo'lsa, bizning iTest.uz sahifamizga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi darsda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.